Tog'a, meni ham propiskaga oling shu yerga bo'lmasam. O'zi san yetmayapti deng. Bemalol. Layza peni dugonasini propiskaga o'tkazib, rahmat, bo'larimiz bo'lgan. Voy. Yetadi o'sha. Ya, man unaqa emasman, lekin. Assalomu alaykum. Yana multfilm kuyovingiz keldi. Hech kimga gap bermaydigan kuyov keldi. O shunaqa kutib olasizlar, bilmayman o'zimni qanaqadir stand-upperlardek his qilaman, e. Tavba, tavba, tavba. Menga o'tirishga joy yo'q ekan, a? Qo'rqmanglar. O'tirmayman. O'tirmoqchi emasman. Xotinimni beringlar, men ketaman. Ketdim. Yo'q. Yo'q. Qotillik to'kis. Xotinimni olgani keldim desa, turib ketarkan bu ham. Qara. E, nima qilmoqchisizlar? Tinchlikmi? Pul bersangiz xotiningizni olib ketasiz. Ana. Ko'pidan faqat. E, senlar, g'ar bo'l, o'g'ri bo'l, insof bilan bo'l deyishgan, e. Sen ikkalang to'yasanmi pulga o'zi? Anu to'yda ham olgandilar ikkalang. Manmi olganmiz? Man to'yda Amerikada bo'lganman, Ya, lekin bo'ldi, qani ilohi omin. Ilohi amin. Duo qiling. Bor ekan u haqiqat.